salom do'stlar sizdan daxshat mma kanali bugun 4 to'rtinchi video va bu videoda jangchilar qancha pul topgani ya'ni mahmud murodov hizriy va ba'zi bir yana qiziqarli xabarlar haqida gaplashamiz albatta bitta dahshat like bosing ya'ni bu video kechroq chiqmoqda tarqalishga yordam beradi hammanglarga prosmotr va e'tibor uchun rahmat mamayk tayson tayson furi bilan solishtirishga javob berdi va bu savollardan tashqari agar ularni cho'qqisida bo'lganda ulardan qaysi biri g'olib bo'lishi haqida gapirib berdi quloq sol Tyson Fury bor ekanligi mani hayotda qanchalik buyuk ekanligim ko'rsatadi u meni cho'qqimda mag'lub qila oladimi yoki yo'qmi bilmayman uni ismi tayson u mani mag'lub qila olishi mumkin ammo bu mani xavotirga solmaydi uni ismi manga taqlid qilib qo'yilgan ya'ni qachonlardir yashagan eng zo'r boksyor nomiga siz tayson furi haqida gapirsangiz man haqimda ham gapirayotgan bo'lasiz ammo amerikada mayk tayson degan faqatgina bitta odam bor deb aytib o'tdi tayson ha do'stlar tayson furi nomi bayk tayson nomiga qo'yilgan va shu sababdan haqiqatdan ham bu mayk tayson qanchalik buyuk bo'lganini isbotlaydi do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring rostdan ham ular ikkisa cho'qqisida jang qilsalar kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz albatta javobingiz maik tayson bilaman lekin baribir ham unga fikringizni yozib qoldiring hammasini o'qish man uchun juda ham qiziqarli bo'lgan bo'lardi koi sen hegen ikki ming yigirma to'rtinchi yilda obrazni o'zgartirmoqchi ekanligi haqida gapirib berdi mashhur odamlarning fikrlari juda ham muhim bo'ladi har xil gap etmoqchi emasman ammo bu rostdan ham shunday man imijimni o'zgartirmoqchiman reperlar bilan ko'ngilxushlik qilmoqchiman o'zimdan oddiy bo'lmagan odamni yasamoqchiman 2024 ming yigirma to'rtinchi yild qilsamikin deb o'ylab qoldim yuzimga tatular qilsam bo'ladi sochimni bo'yayman va reperlar bilan ko'ngilxushlik qilaman hozirgi sportni tabiati shunday deb edi bot sent hegan do'stlik katta ehtimol bilan bu sent hegen tomonidan hazil edi ya'ni sho ishora qilgan ya'ni shono melini hayot tarzini bu gaplari bilan u aytgan va uni ustidan kulmoqchi bo'lgan lekin shono meli bunga juda ham zo'r javob berdi yuzdagi tatular ha yordam berishi kerak va yana aljo nokaut qilish kerak peterni urish kerak bu ham ishlaydigan uslub deb aytib de peboomali do'stlor mayli gaplariga to'laqonli qo'shilaman ha obraz juda ham muhim ammo jangchi jang qila olmasa bu narsa umuman ahamiyati yo'q juda ham obraz zo'r jangchilar ko'p agar qolgan jangchilarni sabmission qila olmasalar bu sochdan va bu imijdan va tatularda nima foyda agar gapimga qo'shilsangiz bitta dahshat like bosing qani qancha ekanimizni ko'ramiz muslim salixov 56000 dollar viveana arujo 56000 dollar Natalia silva 28500 dollar aliashab hizriyev Xizriyev 16000 dollar mahmud murodov 76000 dollar Molly makkan 71000 dollar diana Belbita 30000 dollar azad maksum 16000 dollar Charles Johnson 16000 dollar zembo garimbo 16000 dollar va albatta do'stlar qolgan jangchilarni olgan pullarini ekraninglarda ko'rishingiz mumkin va do'stlar savolingiz bo'lishi mumkin ya'ni mahmud murodov jangi tashkil topmagan deb e'lon qilindi va unga pul beriladimi ha do'stlar bu ma'lumotni juda ham ko'p o'rgandim jang boshlandi gong bo'ldi va jangni ichida bu narsa sodir bo'ldi va albattaki ular kafolatlangan gonorarni olishadi lekin g'alaba yoki qandaydir bonuslar bo'lmaydi chunki jang tashkil topmagan va va bu yerda g'olib qilgan jangchi o'zi umuman yo'q do'stlar har doimga beradigan savolni beraman jangchilar shuncha qiynalib диетa qiladi trenirovka qiladilar va shunga o'xshagan noxush hodisalar bo'ladi ular oladigan pul arziydimi yoki yo'qmi aynan shu xabarga hammanglarni fikringlarni pastda o'qiyman do'stlar jang hafta siz bilan bo'ldi hammanlarga rahmat bugun o'zi to'rtinchi video albatta layk bilan qo'llab turinglar kanalimizga obuna bo'lishni chiqarmanglar maqsadimiz besh yuz mingta obunachi